Hello dear ladies and gentlemen. Assalomu alaykum hurmatli va qadrli kuzatuvchilar. Eng ko'p keladigan, eng ko'p tushadigan savollar. Ingliz tilini o'rganib olaman. Necha oyda IELTS 7.5 oson bo'ladi? Ingliz tilini o'rganish uchun talant kerakmi yoki bo'lmasa mehnat qilib o'rgansa bo'ladimi o'zi? Juda qiyin, o'rgana olmaymiz. Mag'lubiyat, muvaffaqiyat. Success and failure. Muvaffaqiyat va mag'lubiyat. Inshaalloh hozir bular haqida gaplashib o'tamiz. Juda ko'pchilik so'rashadi. Biz to'xtamasdan ishlaymiz. Masalan, to'xtamasdan anglisini o'rganyapman. 5 yildan beri, 6 yildan beri hech o'rgana olmayapman. Yoki bo'lmasa, boshqa bu hozir bo'ladigan videoni siz ingliz tilida ham o'zingiz hayotingizda ham qo'lla olasiz. Juda qattiq mehnat qiladiganlar bor. Misol uchun, mashina yuvadiganlar bor. Ertalab 8dan kechqurun 11-12 gacha qattiq mehnat qiladi. Lekin muvaffaqiyatga erishgan odam deya olmaymiz buni. Ba'zi birlar muvaffaqiyat kaliti faktori bu qattiq mehnat, mehnatkashlik deb o'ylaydi. Lekin mehnatkashlik bilan umr o'tkazish bu ham emas. Kimdirlar bilim, education desa, bizda well educated odamlar ham bor, ya'ni professional universitetda boshqalar juda o'ta bilimi kuchli, lekin umrbod ishga avtobusda borib, avtobus uyiga qaytib keladi. Biz ularni ham muvaffaqiyatli odam deya olmaymiz. Ya'ni juda bilimli bo'lsa ham, harakatchan, juda mehnatkash bo'lsa ham muvaffaqiyat kelmasa, erishmasa, nima bu mag'lubiyat sabablari va muvaffaqiyatni faktorlari, ya'ni success faktorlari nimaligi to'g'risida success and failure to'g'risida gaplashamiz. Ya'ni aynan ingliz tilida muvaffaqiyat va mag'lubiyat to'g'risida gaplashib o'tamiz inshaalloh. Bu ingliz tilida bo'lib o'tadi hozirgisi va siz bunu butun hayotingiz davomida boshqa sohalarga, o'zingizning ishingizga, kasbingizga, shaxsiy rivojlanishingizga ham qo'llasangiz bo'ladi. Taka yozib olamiz: success and failure. Bu ikkalasining sabablari nimada? Ya'ni anglisini o'rganib, muvaffaqiyatga erishib, 7.5, 8, 8.5, 9 ball olish bilan o'rganayotgan jarayondan yiqilib ketish, ya'ni intermediate, pre-intermediate, beginner, elementary, ozgina o'rganib yo'q, menga emas ekanini tashlab ketish. Bo'lsa 4.5, 4, 5 score, band score alsdan chiqgandan keyin shu bilan anglisini tashlab ketish yo'q, bu mana anaqa emas ekan deb. Nima uchun? Farq nimada? Now we're going to talk about some factors of success, dear students. Factors of success, ya'ni muvaffaqiyat faktorlari, chunki successda faktorlar bo'ladi. Olib boradigan kiyla yo'llari bo'ladi. Lekin biz afsuski factors of failure deyamiz, chunki mag'lubiyatning hech qanaqa faktorlari bo'lmaydi. Mag'lubiyat bu o'zi avtomatik keladigan narsa. Buni sabablarini to'xtalib, sabablari haqida gaplashib ketamiz. Okay. First, dear students, success. Muvaffaqiyat. Buni sabablarini birinchisi change deb yozardim har doim, lekin change tepaga ham pastga ham bo'lishi mumkin. Improvement deymiz. Okay, improve yourself. Improve yourself. Failure. Birinchi failure sabablari. Buni kalitlari emas, sabablarini birinchisi failure passive bo'lish, ya'ni o'zgarmaslik. Biz yana aytishimiz mumkin stability deb. Stability. Nimaga? Stability bu yaxshi narsa-ku, chunki stabilni o'rgan, regularni bir tekstda o'rganib ketish, bir tekstda olib borish yaxshi narsa-ku, yo'q. Failure, mag'lubiyatning birinchi sabablari stability. Stability, stabilni o'rganib ketish yaxshi. Siz stabilni o'rganayotgan paytingizda biz mana bunaqa narsani chizib olishimiz mumkin bo'ldi. Bu successda mana bunaqa narsani chizib olishimiz mumkin. Bu failure deb bo'ldi, qaranglar. Siz improve yourself, siz o'zingizni rivojlantirayotganingizda har doim mana bundan tepaga qarab chiqib ketaverasiz. Bu yoqda, bu yoqqa, bu yoqqa chiqib ketaverasiz. Va siz stabilni ketadigan bo'lsangiz, mamnunchilikingizga to'g'ri keladi. Ya'ni siz o'qituvchingiz o'rgatadi, o'qituv mana biz o'rgatyapmiz hozir ham. Beginner, elementary, pre-intermediate, intermediate, IELTS o'rinda bo'lganda ham o'rganib ketaverasiz. Biz sizni chiqaraveramiz, siz bize bergan darslarni qilish jarayonida o'sha darajangizni ushlab qolasiz. Ketaverasiz, yana keyin dars kelasiz, yana ozgina ko'taramiz, yana o'rgatamiz, o'rganasiz, darslarni qilib kelasiz, o'sha jarayon, o'sha o'rganingizni ushlab qolaverasiz. Lekin ham bize chiqaryapmiz, ham o'zingiz qo'shimcha o'rganyapsiz, mana bunda cho'qqiga chiqish oson bo'ladi. Pastda ko'p juda odam. Bu yoqda уже sizning konkurentlaringiz 8 oladiganlar, 8.5 oladiganlar kam odamlar, kam sonni tashkil etadi. Bu yoqda ingliz tilini bilmaydiganlar, 5 oladiganlar, 5.5 oladiganlar juda ko'p.
juda ko'p. Rivojlanishni istasangiz, siz bundan ketishga majbursiz. Chunki hech qachon stabil, mana bunaqa narsa bo'lmaydi. Hamma odam, misol uchun 100 kishi bo'lsa, 100 tasi ham mana bu tepaga chiqa olmaydi. Chunki tepada joy tor. Mana bunaqa narsa bo'ladi. Improve yourself, change. Buni o'zgarish deymiz. Change. Faqat unutmanglar, pastga bo'lgan change emas, tepaga bo'lgan change. Every day dear students, har kuni siz azgina bo'lsa ham o'zingizni rivojlantirganingizdan keyin angliskida bemalol uxlab ana qilishingiz mumkin. Bitta kichkina struktura, azgina so'zlar, har kuni faqat o'zgarish bo'lishi shart. A sizda stability, ya'ni bir tekislik bo'lsa, ya'ni berasiz, kelasiz, ketasiz, kelasiz, ketasiz, через 1.5 soatdan. Bunda o'rganishni iloji azgina qiyinroq bo'lib qoladi bolalar. Rahmat katta aka e'tibor uchun. Buni boshqa narsalarda ishlatish, ya'ni angliskida emasdek, boshqa hayotingizda ham ishlatish yo'li har doim o'zgarish bo'lish kerak. Sizni oylik tushumingiz, pozitsiyangiz, darajangiz, karyeringiz, bilimingiz, biladigan skilllaringiz, mahoratlaringiz, biladigan tillaringiz soni, ega bo'lgan narsalaringiz soni, ibodatingiz, hammasi shunga kiradi. Hammasini rivojlantirib boraversangiz, bu albatta successga olib boradi. Hammasini rivojlantirib boraversangiz. Hammasini. Siz rivojlantirmadingizmi? Bu failure, ya'ni pastda, yiqilishda, pastda mag'lubiyatda qolib ketaverasiz bo'ladi. Rahmat katta aka e'tiboringiz uchun. Sog' salomat bo'linglar.